Mana futbol masjidiga keldik mana hojilar bilan. Mana jajji hojimizdan uxlab qolsa ham keldi mana. Ha, mana shu yerdan yuraveramiz mana. Qani? Yura qalinglar. Mana futbol masjidi. Yura qalinglar, yura qolinglar hojoyim. Tezroq kelib chiqmasak peshinga ulgurmaymiz. Bozor qilish yo'q, tezroq yuringlar. Yuring hojoyim, bo'ling. Mana yaxshi qinda bor ekan. Bo'la qalinglar. Bozor qilish yo'q. Mana maydondan kiramiz. Bir-biringlarni mahkam yonboshlab yonbosh yuramiz.